Заказ tayyor. Chuchvarangiz olasizmi? Mana, chuchvarangiz keldi. Bu chuchvara заказ qilmadim. A, nima заказ qiluvdingiz? Kofe. Kofe. Voy, nima qilaman endi? Mayli. Zo'r. Necha, qoldiravering. Hech narsa qilmaydimi? Rahmat. Chuchvara ichib yuboraveraman. Kechirasiz, nechinchi очередь ingiz? 989man. Shundoq doktorda bitta gapim bor edi, shundoq kirib chiqay, maylimi? Ha, bemalol. Ha, rahmat. Yo'q deyishim kerak edi. Все, bo'ladi. Rahmat, rahmat, zo'r chiqdi, rahmat. Yaxshi qiz, masjidda qoldiraveraman, o'zingiz sekin yetib olarsiz, o'zi ozgina qoldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, ho'p, o'zim ozgina, как раз пешком yurib yetib olaman, как раз yurmoqchi edim, ho'p. Seni 3-4 so'm ulashib turolmaysizmi? Yo'q, berolmayman. Berib turing, qornim juda och, bitta nonga bo'lsa bo'ladi. E, siz non olmaysiz, siz ichib yuborasiz borib. Yo'q, sog'lig'im joyida emas, dori olishim kerak, bitta nonga pul bering, yetadi. Men Rahmat, umringizdan baraka toping, bu yaxshiligingizni unutmayman. Berishim kerak emas edi, bekor qildim. Baribir hozir borib ichadi. Allo. Alo. Assalomu alaykum, labbay. Man kuryer edim, narsa olib keldim. Man uyingizni topolmayman, mana bu yerda o'zingiz tushib yubora qoling, man забор oldida turibman. Ha, topolmadingizmi? Да, topolmayman, tushing tezroq. Ha, bo'pti, ho'p, hozir. Bo'ldi, emillamasdan tez tez tushing. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Qanaqa kuryersan, bitta uyni ham topolmasang?